Kunlarga yetib keldik. Sherali akamni bitta ashulalarga borki, bu kunlarda yetganlar bor, yetmaganlar bor. Mana hozir agar men xohlasam, mana o'tib ketaman. Toshkentga minsam, Samarqandga. Ular keladilar. Aminam Xudoga shukr, eng sharofati buzurgi Janobi Oliy, Peshvoy millati mo, Prezidenti davlati mo muhtaram Emomali Rahmon va Shavkat Miromonovich Mirziyoyev, Prezidenti muhtarami davlati O'zbekiston shubki raft omad. O Tursunzoda, Angroy Hojibobo hamma prezidentlar hamga ovarsa so'zi. Umuman Tursunzoda xudashoh qahramoni Tojikiston. Qarata manimga qadam ra. Umuman yagona odamoyiki tojiku o'zbeka do'stlikcha judo nakarda yaqin doshda omad ayni Tursunzodaga. Hamma tomon rahmat. Boshingdan ne balo yoqsa, birovdan emas, o'zingdandir. Yo'lingdan gar adashsan, xato bosgan izingdandir. Yo'ling ura yozar bo'lsa, eling hurmat poyandozi. Biri mehnat, biri obro' bilan bergani tuzingdandir. Xudoyim tuz, namak, non moya judo nakun. Havo, ob, do'stlik kanda nashavat. Zindabod Tojikiston, zindabod O'zbekiston, zindabod Amir shahri muqaddasi Tursunzoda qahramon. Yaqinga man Toshkentga borib bir kun G'ulomjon Yoqubov, 2 kun G'ulomjon akaga mehmon bo'lib, bir kun Yulduz Oytiga, Ozodbek akaga, Sherali akaga bir aylanib keldimda, hammamon ki tojikistoniy. Un taraf mehmoni chegara guzashda piyodagar boyad mo choknim, hurmatu izzat, gapi naz, nishon temki mo madaniyat mo baland xalq. Farq qashli tojiko, o'zbeko hammamon. Davlat moy boyad nishon tem. Baroi ҳамин дута президент ба бори дигар қарса занитон умрошон дароз шавад. Tojikiston o'g'li durman, o'zbekim gufto pisar. Rost go'yam har kadomin sevgilimdir jon qadar. Ona deb aytsam birovin bittasi menga padar. Hamchudu chashmi siyoham ikki xalqam mo'tabar. Mehru yo'ldashlar vujudam porlagan shamsu qamar. Oshiqligimni bilmadingiz, chorlasam ham kelmadingiz. Yo nazarga elmadingiz, oy, bormi hech aytar so'zingiz? Bormi hech aytar so'zingiz? Ne qilay ayting o'zingiz, ne qilay ayting o'zingiz. 2019 boytarin odamҳои ҳамин Тоҷикистон ҳамеш ҳамиштага бошанд. Хушбахттарин одамо шумо бошанд. Қатори шумо бо моям санъаткоро бошем. Ҳаматон ба таъзим.